Qarshinglarda Mercedes GLS Maybach avtomobili. Bu oddiy avtomobil emas, bu maqom, innovatsiya, hashamat to'g'risida har bir narsa. Hurmatli obunachilarimiz, bu avtomobilni faqat his qilish kerak, o'shaning uchun обзор ni boshladim. Mana buni qaranglar, eshikni ochib berganda u kim birinchi chiqib keladigan порог va orqa ikkita капитанский сиденье. Har bir сиденье mizda massaj, ventilyatsiya, обогрев lari mavjud. Ikkita monitor, u yoqda холодильник, молодильник, aytib o'tganimdek, eng full optida avtomobil. Hamma ko'rsatgan narsa bu mashina sakrashi, lekin ichida o'zini mashinani egasi qanaqa his qilishini hech kim sizlarga aytib bermagan. Mana hozir e-body active kontrolimiz yo'q va avtomobil, tasavvur qilinglar, qumdan chiqib ketyapti. Bu avtomobilga juda ko'p yumshoqlik beradi, lekin mana bunaqa sakratib yurish bo'lmas ekan, sababi ovqat povqat yegan bo'lsanglar, ko'taraveradi. Hurmatli obunachilarimiz, tinchgina rulga o'tirib test drive boshladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. GLS 600 Maybach avtomobili eng full opsiyada, hamma narsasini подробно bir ko'rib chiqamiz. Hozir mana birinchi bo'lib Maybach rejimga qo'yamiz. Bismillah deb test drive boshlaymiz. Avtomobilimiz Maybach rejimda juda yumshoq yuradi, yurmaydi, suzadi. Hurmatli obunachilarimiz, avtomobilimiz плавный, ayoqda atirlari bor. Hozir bilmayman, gazni bosgangami, butun mashinadan shunaqa приятный hid kelyapti. Прям Maybach yo'l tanlamas mashinalarni ichida keyingi bir nima deydi, уровень ligini shundoq bildirib turadi, ishonaveringlar, hurmatli obunachilarimiz. Chunki bu mashinani yurishlari ham, mana hozir to'lqinli yo'llar, lekin avtomobilimiz вообще suzib, o'zini shunaqa olib ketyapti. Faqat rohatlanasiz bu avtomobilda. Har bitta detali bu avtomobillar hashamat to'g'risida baqiradi, hurmatli obunachilarimiz. Gapirmaydi ham, именно baqiradi. Chunki salonni o'zini qaranglar, bu yerda обдув, обогрев сиденья, Burmester akustika, head up display. Endi Maybachni o'zimizni stilda sportga qo'yamizda. Sportda ham yurishini ko'rsak, avtomobil Maybach bo'lgani bilan ham, hurmatli obunachilarimiz, sportda ham avtomobil жесткий deyolmayman, chunki mana bu yo'llarda avtomobil o'zini juda yaxshi tutyapti. Любой avtomobil наличие на заказ, hammani avtolizada kutib qolamiz. E'tibor uchun rahmat.